Umra ziyorat biletini bugun Surxondaryo Termizda aniqlaymiz. Qani, kimga nasib qilar ekan? Aziz do'stlar, sizlar guvohliklaringizda прямой efirda hozir Umraga ziyorat biletini o'ynaymiz. Qani, kimga nasib qilar ekan? Buni Hasbek aka, mana hozir tortamiz. Mana dastur yangilandi. Mana прямой efir, прямой efirda ham ko'rsatib qo'ying. Qani, shunday tavakkal. Siz ham ko'rmaysiz, men ham ko'rmayman. Qani, qo'lingiz bilan barmoqcha. Hop, tepaga, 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 tepaga. Qani, kimga nasib qiladi? Balkim sizning otangiz yoki onangiz, balkim o'zingiz bo'larsiz. Siz Umra Centrumga hamda Bosimboga hoziroq obuna bo'lib qo'ying. Obuna bo'lib qo'ying, sizga ham chiqib qolishi mumkin. Kimni ushladingiz? Kimni? Qani? Mustafa Hojimuratov, Mustafa Hojimuratov akkaunt egasi Umra ziyoratiga biletni bepulga qo'lga kiritdi. Mustafa Hojimuratov akkaunt egasi, siz Umra Centrumdan hamda Bosimboqdan bepulga Umraga ziyorat qo'lga kiritdingiz. Kim bo'lsangiz ham, akam bo'lasizmi, ukam bo'lasizmi, eng baxtli inson ekansiz. Umraga ziyoratni qo'lga kirgizdingiz. Va shoshilamiz. Va 11 ta Umraga ziyorat bilet qoldi. Umra Centrumga hamda Bosimboqga hoziroq obuna bo'lib qo'ying.